بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. سوال آل عمران سورسنين 144 آياتنا چنتر برين دبتلر. آل عمران سورسنين 144 آيات كي الله سبحانه وتعالى اتدى سعيد بالله وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. الله تعالى يتذكي محمد عليه الصلاة والسلام أكشب بر پیغمبر خلاص أكشدن آلدن هم پیغمبرلر اتكن اگر أكشو أولسا yoki qatl qilinsa sizlar ortlaringa qaytib ketasizlarmi va kimiki sizlardan agar ortiga qaytadigan bo'lsa Allohga sira zarar bermaydi. Alloh taolo shukr qiluvchilarni mukofotlovchidir. Alloh taolo shukr qiluvchilarni mukofotlaydi degan ma'nodagi oyat. Bu oyat sababi nuzuli İbn Kesir rahimehullah va boshqa mufassirlar hikoya qilganidek Uhud g'azotida bo'lgan. Mushriklardan biri Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni urib, yuzlarini yorib, tishlarini sindirgan. Shundan keyin hamma yoqqa jar solib, Muhammadni o'ldirdim deb qichqirgan. Alayhi salatu vasallam. Bu gapni eshitgan musulmonlarning ba'zilarining ko'ngliga zaiflik kira boshlagan. Huddigi o'tgan payg'ambarlardagi qissalarda mana Zakariyo alayhissalom qatl qilindi, Yahyo alayhissalom qatl qilindi. Shu payg'ambarlar qatl qilinganidek haqiqatan Muhammad alayhissalom ham qatl qilingan bo'lsa ajab emas deb o'ylashgan. Va ular shundan bo'shasha boshlagan. Mana bunda sobit sahobalar ham bo'lgan. Oyat aslida shunga ishora qilyapti. Va sayajzillahu shakirin. Alloh shukr qiluvchilarni mukofotlaydi deyapti. Ya'ni sobit turib yuruvchilar bor degandek qilyapti. Lekin ba'zi sahobalarga shunaqangi bo'shashish kirgan. Alloh subhanahu va taolo mana shunda insonlarga haqiqatni ko'rsatib qo'yapti. Aslida Uhuddagi qo'shtirnoq ichidagi mag'lubiyat ham mana shu narsalarni insonlarga tushuntirish uchun edi. Uhud aslida mag'lubiyat emas edi. Uhud aslida g'alaba edi. Mu'minlarga e'tiqodiy g'alaba edi. Mu'minlarga iymon nimaligi, payg'ambar kimligi va biz o'zi nima yo'ldaligimizni o'rgatib qo'yadigan bir dars edi. Shu jihatdan hech qachon Uhud mag'lubiyat emas edi. Ana bu Uhuddagi voqeada Alloh subhanahu va taolo mu'minlarga dashnom beryapti. Va ma Muhammadun illa rasul. Muhammad alayhissalom u kishi ham bir payg'ambar-ku deyapti. Ya'ni Rasulullohni o'z manzilatlariga qo'yibdi. U kishi bir o'lmas haqiqatdan bir mahluq emas-ku. U kishi bir abadiy yashaydigan inson emas-ku. Va u kishi o'lishligi haqiqatdan ham tayin-ku deyapti go'yoki. Qad xolat min qoblihi rusul. Haqiqatda undan oldin ham payg'ambarlar o'tgan-ku. Bu bilan Alloh subhanahu va taolo ishora qilyaptiki, shuncha payg'ambarlar o'tdi, lekin bu degani ularning dini ham o'zlariga qo'shib o'tib ketdi degani emas. Inna ad-din 'indallohi al-islam, din Alloh huzurida islom bu abadiy azali islom. Alloh subhanahu va taolo o'tgan payg'ambarlarni hikoya qilib, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga aytganki, ulaikallazina hadalloh fabihudahu muqtadi. Ular Alloh hidoyat qilgan kishilardir. Ularning hidoyatiga ergashing degan. Demak, ularning haqiqiy yo'llariga ergashlikka Alloh subhanahu va taolo buyurgan. Ularning yo'llari haqiqiy boqiy. Ularning yo'llari ular o'tishi bilan yo'qolib ketmagan. Shuning uchun mu'minlarga tanbih beryaptiki, nahot endi Muhammad alayhissalom o'lgan bo'lgan taqdirda ham sizlar bo'shashib qolsanglar. Qad xolat min qoblihi rusul. Undan oldin qancha payg'ambarlar ham o'tib ketdi-ku deyapti. Mana bu bilan hozirgi bizga o'xshagan insonlarga ham, qiyomatga qadar keladigan insonlarga ham bir darsni berib qo'yaptiki, dindagi namoyondalar o'lishligi bilan qatl qilinishi bilan biz dovdiramasimiz kerak.
odamlar hozir shunaqa holatga tushib qoladi. Bir olim o'ldirilsa, odamlar dovdirab qoladi. Endi nima bo'ladi? Shunday olim o'ldirildi. Afsus nadomat, to'g'ri, afsus nadomat chekasiz. Lekin endi inson bo'shashish kerak degan emas, shu bilan parokandaga tushish kerak degan emas. Bir boshliq o'ldirilsa, insonlar shunaqangi parokandaga tushib qolyapti. Endi payg'ambar o'ldirilsa aytayaptiki, Alloh taolo unaqangi parokanda bo'lmanglar deyapti. Biz shaxsiyatlarga suyanmaymiz, kim bo'lishidan qat'iy nazar. Alloh mana shu oyatda shuni bizga tanbih beryapti. Shaxsiyat bo'lishligi bizga dinni e'zozi emas. Shaxsiyat yuqorishligi bizga dinni xorligi emas. Kim bo'lishidan qat'iy nazar. Aynan shuni tushuntiryapti. Muhammad alayhisalom o'tib ham ketaveradi haqiqatan, o'tib ketdilar ham. Lekin bu bilan din izzati yo'qolmadi. Afa immat, agar u kishi o'lsa, av qutila yoki qatl qilinsa, sizlar ortiga qaytib ketasizlarmi deyapti. Ya'ni Muhammad alayhisalom uchun dinga kirdinglarmi? U kishi tirik turgandagina dinda, o'lsa esa dindan qaytadigan bo'lib kirdinglarmi? Uning insonlarni hamma jurra deyiladi. Ya'ni kim qayerga qarab tort qilsa, o'shani tort qilganligi uchungina ketaveradigan odam, e'tiqodsiz odamlar deyiladi. Hozirgi musulmonlarning ko'pchiligi ham shunaqa. Bir yo'lga kiryapti, insonlar uni tort qilgan uchun. U dinni, o'sha yo'lini haqiqatni tushunganligi uchun emas. Agar o'sha yo'l yaxshi yurib oldinga qadab olg'a ketadigan yo'l bo'lsa, shuni yaxshi deb o'ylayapti-da kirib olyapti. Qachonki o'sha yo'lda bir qoqilishga to'g'ri kelib qolsa yoki o'sha yo'l bir mag'lubiyatga uchrab qolsa, orqaga qochib o'ryapti. Voz kechib o'ryapti. Bo'lmas ekan shekilli deb o'ylayapti. Ana bu haq yo'lidagi insonlarga keladigan zarba musibatlar ana shuning uchun keladi aslida. Shunaqangi dovdirab kirib qolgan insonmi bu yoki haqiqatda yo'lini topib kirgan insonmi bu? Shularni bir elakdan o'tkazish uchun, g'alvurdan o'tkazish uchun Alloh taolo mana shunaqangi zarbalarni beradi. Insonlar safi tozalanadi bunda. Sahobalarda ham mana shu narsa bir zarba bo'ldi. Afa immata aw qutilan qalabtum ala aqobikum, agar o'lsa yoki qatl qilinsa orqaga qochib olasizlarmi dedi. Ya'ni sizlar shaxsiyatga sig'ingan bo'lasizlar. Alloh subhanahu va taolo boshqa bir oyatda aytganidek, "Va minan nasi man ya'budulloha ala harf." Ba'zi odamlar borki, Alloh taologa bir taraf ustida turib olib ibodat qiladi deydi. Fa in asabahu khayrun itma'anna bih. Agar unga yaxshilik yetsa, xotirjam, ha, yaxshi ekan, yaxshi yo'lda ekanman, men to'g'ri yo'lda ekanman deydi. Va in asabathu fitnatun inqalaba ala wajhihi. Agar unga bir fitna kelib qolsa, qarang, yomonlik ham demayapti fitna. Ya'ni Alloh unga yo'qda yomonlikka o'xshatib, lekin imtihon uchun unga beradi. Yomonlik bermaydi asli. Imtihon tariqasida unga bir balo jo'natadi. O'shanda u orqasiga qarab qochaveradi deydi. Xasirat dunyo va oxirat. Unaqa insonlar dunyo va oxiratda ziyon qiladi. Bu oyat tafsirida Ibn Abbos radhiyallohu anhu aytganlarki, bir insonlar bo'lar edi, kelib Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga iymon keltirar edi. Agar xotini o'g'il tug'ib bersa, hayvoni ko'paysa, dehqonchiligiga baraka kirsa, mol dunyosiga baraka kirsa, bu yaxshi din ekan, to'g'ri din ekan derdida iymon keltirib Rasululloh sollallohu alayhi vasallam safida yurardi. Alloh mana shunaqangi o'zining rag'bati uchun safga qo'shilib olgan insonlardan yo'lni tozalash uchun gohida bir zarba bersa, xotini o'g'il tug'masa, moliga baraka kirmasa, savdosiga baraka kirmasa, bu qanaqa din ekan bu, orqaga qaytib olardi. Xuddiki hozirgi insonlarda ham shunaqa. Namoz o'qiyapti, ro'za tutyapti, haj qilyapti. Nega men shu hech ko'karmayapman deydi. Mana kofir ko'karib yuribdi deydi. A sen shuning uchun iymon keltirganmisan? Shu uchun bir dunyoni matoh uchun iymon keltirganmisan? Alloh shuni bersa xursand bo'lsang, man qilsa xafa bo'lsang. Qani bu oxirat degan narsaga iymonimizda? Inna darul akhirata lahiyal hayawan. Alloh subhanahu va taolo oyatda aytib qo'ygan, hayot bu oxirat hayoti. Tushingda olib nima qilasan ne'matni? Bu dunyo tush. Haqiqiy hayot hali ertaga. Uyg'onib ketasan, qarasang tush ko'rayotgan bo'lasan, haqiqiy hayotga borasan. Nima qilasan bu tushingda so'rab, shu diningning ajrini tushingda olib qo'yib. Haqiqiy hayot bor. O'sha yerda olishga harakat qiling. Agar shu dunyosida inson shu dini uchun dunyosi obod bo'lish kerak bo'lganda, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning dunyosi obod bo'lardi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'zlari aytib qo'ydilar: "Amma tardo ya Umar, an takuna lahum ad-dunya wa lana al-akhira." Ey Umar, sen rozi emasmisan? Dunyo ularga buyursin, bizga oxirat deganlar. Nima qilasiz buni dunyoni tushib olibsiz, ajringizni tushga aylantirib?
shuning uchun Alloh subhanahu taolo bunaqangi inson dunyosi uchun amal qilishlikni ogohlantiryapti. Afa immata aw qutilan qolabtum ala aqobikum. Agar o'lsa yoki qatl qilinsa orqaga qaytib ketasizlarmi deyapti. Va man yanqalib ala aqibayhi fala yadurrullohu shay'a. Kim agar orqasiga qaytib olsa Allohga sira zarar bermaydi. Ya'ni marhamat, yo'l ochiq. Biz unaqa insonlar bilan susayib qolmaymiz. Bu shunaqangi bir katta bir g'oyaki hozirgi kunda insonlarga kerak bo'lgan. Insonlar hozir bir safiga odam tiqish bilan ovora. Safiga odam qo'shilsa xursand. Go'yoki uni yo'li rivojlanyapti. Unaqa emas bizning yo'limiz. Bizning yo'limiz unaqa emas. Safimizga odam qo'shilsagina xursand bo'ladigan odam emasmiz. Bizga odam kerak emas. Ya'ni Alloh subhanahu taoloning diniga, bizga deganda Alloh subhanahu taoloning diniga kim qo'shilsa o'zi uchun, kim chiqib ketsa falan yadurullohu shay'a. Alloh subhanahu taologa sira zarar bermaydi. Ya'ni biz ham shuning uchun sira xafa bo'lib ham o'tirmaymiz. Odam ketdi, bizdan ajrab ketdi, biz yo'limizdan odamlar chiqib ketdi, bizning yo'limizga odamlar qarshi chiqdi deb biz xafa ham bo'lmaymiz va o'z yo'limizdan shakka ham tushib qolmaymiz. Chunki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadis aytganlar, anbiyolarni ko'rdim, ulardan ba'zilari kelardi, bir dona ummati bo'lmasdi deganlar. Anbiyolar da'vatda sukashlik qilgan emas. Anbiyolar odamlarni haqqa chaqira bilmagan emas. Lekin Alloh subhanahu taolo mana shuni ko'rsatib qo'ydiki, bizga odam soni kerak emas. Bizga unaqa ko'pik bo'lgan 1 million, 2 million degan unaqangi musulmon kerak emas. Bizga haqiqiy dini nimaligini tushungan musulmon kerak. Ana shuning uchun aytayaptiki, "Fala yadurrullohu shay'a", Allohga sira zarar bermaydi. Shuning uchun o'ylamang. Mana bu kofir kuchayib ketyapti, musulmonlar o'lib ketyapti, olimlar qatl bo'lib ketyapti. To'g'ri, buni g'am qiling, lekin bu sabab dinni zoyi bo'ladi deb o'ylamang. Alloh subhanahu va taolo bu dinni hech qachon zoyi qilmaydi. Alloh subhanahu va taolo bu dinni egasi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadisda aytganlaridek, "La tazalu ta'ifatun min ummati yuqatiluna 'alal haqq. La yadurruhum man khazalahum aw khalafahum hatta ya'ti amrulloh wa hum zahirin." Ummatimdan bir toifasi haq ustida zohir bo'lib jang qilib bardavom bo'ladilar. Ular haq ustida zohir turadilar, oshkor bo'lib turadilar. Odamlarga maxfi bo'lmaydilar, pisinib yotmaydilar. Haqni ochiq aytib zohir bo'lib turadilar. Ularga qarshi chiqqanlar yoki ularni yordamsiz tashlab qochganlar ularga sira zarar bera olmaydi. To Allohning amri kelgunga qadar ular zohir bo'ladilar. Allohning amri bu qiyomat yoki har bir kishining qiyomati ajali kelgunga qadar ular zohir turadilar. Ularga qarshi bo'lgan mana bu ikki toifa yoki ularni oldin qo'rqib qochadigan ikki mana bu toifa ularga sira zarar bera olmaydi deganlar. Ular zohir bo'lib turadi. Ular ana shu dinni ko'targanlar. Ular mana shu dinni ko'taradiganlar. Imom Buxoriy aytganlaridek hum ashabul hadis. Ular hadis ulamolari. Ali ibn al-Madini aytganlaridek illam yakunuhum ahlul hadis fala adri manhum. Agar ular hadis egalari bo'lsa men ular boshqa kim ekan bilmayman deganlar. Imom Ahmad ham shunday deganlar. Va Imom Navoiy aytganlarki, ular har sohada dinni zohir qiladigan insonlar. Ilm sohasida ana shu ilmni zohir qiladigan, berkitmaydigan. Jihad sohasida jihad ustida haq turadiganlar. Hamma sohada haq ustida turadigan insonlar. Mana bu insonlar bilan Alloh subhanahu va taolo dinini aziz qiladi. Va bu insonlar kamayishligi bilan ham biz kamayib qolmaymiz. Dinimiz nuqsonga uchrab qolmaydi. Kim kelib shuning uchun ana shu dinga men hozir nusrat bo'lib turibman desa, og'ziga o'ring mana shu oyat hadisni, sen hech kim emassan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam haqida Alloh subhanahu taolo aytayaptiki, u kishi o'lsa ham, qatl bo'lsa ham hech islomga zarar bermaydi. Sen kimsan? Chiqib og'zini to'ldirib sizga hozir men dunyodagi bitta olimman deydi yoki mana bu joylarga shu mufassirlikni men olib kirganman deydi. Na'uzu billah minal khazlan. Alloh subhanahu taolo shunday xorlab qo'yganki, o'zi nima deyotganini bilmaydigan sharmandasini chiqarib qo'yganki, Alloh subhanahu taolo rasuli hattoki vafot etib ketsa hech kim emas deyapti, odam men deydi. Na'uzu billah kibrdan. Men deydi.
Men shuna qilib turibman deydi. Qolgan hammani tirnog'i uchida ko'rsatadi. Hammani har joydan aybini topadi. Boshqalar pisand qilmaydi. Mana bu haqiqiy xorlik degani. Allohning dinini tushunmaslik degani. Alloh subhanahu va taolo unaqangi insonlarni munofiq degan. Dinni men ko'tarib turibman deydigan odamlarni munofiq degan. Alloh subhanahu va taolo munofiqlar haqida aytadiki, "Ka'annahum khushubun musannada." Ular xuddiki devorga suyab qo'yilgan yog'ochlar deydi. Ya'ni devorga yog'och suyalgan turibdi, qarang, tasavvur qiling. Ko'rgan odam o'ylaydiki, go'yoki shu devorda shu yog'och surib, ularga suyab o'tiribdi deb o'ylaydi-da. Asli bu yog'och munofiq u. Asli devor joyida shunog'am turibdi. Bu munofiq bu yog'och devorga suyanib olganda go'yoki devorni men ushlab turibman deydi. Aslida uni devor ushlab o'tiribdi. Aslida bu ichi pok chirigan bir yog'och bu. Aslida islomsiz hech kim emas u. Bir qop o'tin u aslida. Lekin islom men suyab o'tiribman deydi. Men islomni suyab o'tiribman deydi. Aslida islom uni odam qilib o'tiribdi. Odam emas aslida u. Islomi bo'lmasa hech kim emas aslida u. Munofiqlar ana shunaqa odam bo'ladi. Bizga unaqa odamlar kerak emas. O'shunaqa insonlarga aldanmaymiz ham. Oyatda Alloh subhanahu taolo shuni ogohlantiryapti. Kim orqasiga qaytib kelsa Allohga sira zarar bermaydi. Va sayajzillahu shakirin. Alloh subhanahu va taolo shukr qiluvchilarni mukofotlaydi. Qarangki, shukr qiluvchilar deydi. Ya'ni sobit turuvchilarni Alloh shukr qiluvchilar deb nomladi. Mana bu katta bir bizga dalilki, men shukr mavzusida aytganimdek, shukr amal bilan bo'ladi. Alhamdulillahi robbil alamin deb qo'ygan bilangina bo'lmaydi. Shukr amal bilan bo'ladi. Ana shunaqangi qiyinchilik o'rinlarida sobit turib berishlik iymonning shukronasi deyiladi. Orqaga qarab qochib yorishmas ya'ni. Iymonning shukronasi ana shunda turadi. Alloh subhanahu taolo ana shuning uchun ularni shukr qiluvchilar deb nomlayapti. Ularga o'zi Alloh mukofotini beradi deyapti. Bu oyatda aslida tafsirga ya'ni to'xtasak mavzu ko'p. Mana shu qadr bilan kifoyalanamiz. Vallohu a'lam.